qanaqa yoqtirib qolishi mumkin. Qizimni yaxshi ko'raman. Yomon gap aytmadim-ku. U ham inson. Jamila, ataylab qilasanmi? Ko'nglimni aytyapti. Yoki ataylab shunaqa qilasanmi? Xo'p, bo'pti, asabiylashmang. Nimaga baqirasan? Hozirgi ayrim odamlar shunaqa bo'lib ketgan. Bo'pti, ishlarim ko'p edi. Yaxshi qoling. Nima bo'ldi? Yo'q, bunaqa narsalarga aqlingiz kaltalik qiladi. Qanaqasiga seni o'ynashingni tanish kerak. Nimaga homilador xotinimni boshini qotiryapsan? Nimani aytmoqchi eding? Senda yuz bormi? Ataylab xotinimni jahlin chiqaryapsanmi? O'zingizni bosib yuring. Nimalar qilyapsan, ahmoq? To'g'risini gapiryapman. Hammasi to'g'ri-ku? Shunaqangi olov bo'lib ketasiz. Meni yeb qo'ydingiz.